كان عندي ميلفون هو اللي شفت يا من هذا الخوش غادي هو اللي زاب وصل هالخوش غادي بس أولا برا السلام عليكم ويلان كون بوسم تبوس لأي سلام أقول أستاذ مص حتى مص خبرت مص بنا حتى بوسمنا يعتبر سيد مايلان بوسم سلام Akerik nabla gelin eke Arap'ı sen de bugün gel Kimi boşuna bulursun Akerik nabla gelin eke Akerik nabla gelin eke Arap'ı sen de bugün gel Kimi boşuna bulursun Thank you.
Thank you.
ayol yoki erkak bo'rini o'lsa,
3 oygacha hazır tutarken. Bu narsa to o'yingacha bo'lgan. Yana bir qissada Alloh taolo shunaqa bergan ekanki, insonni qo'lga olgan bo'lsa-da. Sherga to'tta qand bersiz qafas ichida o'ynayapti, to'g'rimi? Sherman deb yozilgan. Ba'zi bir qissalarni bo'lidan olishimiz kerak ekan. Aslida inson o'zini hayvonga o'xshatib bo'lmaydi, chunki Alloh taolo insonni nigoran qilib yaratgan. Yana bo'rining eng zo'r vazifasi nima bilasizmi? Ota-onasini qaraganda boqarkan, qaraydi. Hammamizga shunaqa nasib qilsin. Bo'ri sal oqsasa shoqolga dayiram. Yig'ib shib meningni so'rman deydi. Bo'ri bo'ri samoda. Uzrman bo'lga ko'raman deydi. Tulki bo'lgan deb, yurakni boshlasin, yurak bo'ladi. Maydamishmishlarga qo'y falak, erkakning ko'ksida mavri bo'ladi. Maydamishmishlarga qo'y falak, erkakning ko'ksida mavri bo'ladi. Hayot o'rmonini azobim edim. Yog'ida odamni odam bo'lmaydi. Bosib yurganlaring ajoyib chollar o'lmasingdan turib qabring chollar bosib yurganlaring ajoyib chollar o'lmasingdan turib qabring chollar qo'shiqlar mohir ijrochisi Qodirjon Ahmedov bo'ldi. Qarshi kelishib rahmat aka. Salomat bo'linglar.